الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से Allah Ta'alaning जमात fazlu marhamati bilan bugun Angliyadagi Ahmadiyya jamoatining jalsa salonasi boshlanmoqda. Xudo xolasa kechqurun rasmiy ochilish bo'ladi. Alloh taolo barcha qatnashuvchilarni Masih Maud alayhissalom ishtirok etuvchilardan ko'tgan orzularini ro'yobga chiqaruvchi qilsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom jalsaga qatnashuvchilar uchun qilgan duolariga ularni merosxo'r qilsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom jalsada ishtirok etish biron bir dunyoviy saylga ishtirok etishdek emas deb marhamat qilganlarini har bir Ahmadiy biladi va bilishi ham kerak. Shuning uchun bu kunlarda har bir qatnashuvchi o'z e'tiborining markazi diniy, ilmiy hamda ruhoniy rivojlanishda bo'lishi kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom shu o'y fikr bilan jalsaga qatnashmagan kishilarga o'z noroziliklarini bildirganlar. Jalsaning dasturlari, notiqlarning nutqlari va ularning mavzularini bir qo'mita diniy, ilmiy va ruhoniy rivojlanishga madad bo'lsin deb tuzishadi. So'ngra bu mavzularning bir uzun ro'yxati davr xalifasiga tasdiqlash uchun yuboriladi. Shundan keyin sanoqli mavzular tanlab olinadi. Notiqlar ana shu mavzularda nutq qilishadi. Toki qatnashuvchilarning diniy, ilmiy va ruhoniy rivojlanishi uchun yaxshidan yaxshi materiallar taqdim etilsin. Demak, jalsaga keluvchilar jalsa vaqtlarida jalsa dasturlarini jalsa uchun tikilgan chodirlarda jim o'tirib tinglashlari kerak. Ba'zan erkaklar va ayollar tomonidan umuman shunday shikoyatlar tushadiki, ular jalsa uchun tikilgan chodirlarda jim o'tirib jalsa faoliyatlarini eshitish o'rniga tashqarida guruh bo'lib xush chaqchaqlik bilan vaqt o'tkazishadi va bolalarga o'ynash uchun o'yinchoqlar berib, ularga o'ynashga fursat berishadi. Bunday holda bolalar ham diniy yig'ilishlarning muqaddasligini sezmay qolishadi. Agar bolalar kichkina bo'lib, o'yinqaroq yoshda bo'lsa, ularni erkalash uchun biror narsa kerak bo'lsa, unda shunday bolalarni yosh bolalar uchun tikilgan chodirga olib boringlar. U yerda o'yinchoqlar bor. Bolalar u yerda o'ynab tursinlar. Biroq jalsa uchun tikilgan asosiy chodirlarda ayollar tomonidan ham, erkaklar tomonidan ham bolalarning o'yin bilan band bo'lishi va ota-onalarning ularga yaqin guruh bo'lib xush chaqchaqlik qilishlari joiz emas. Xizmatchilar shu ishdan man etganlarida mehmonlar nima uchun bizni man etishadi deb xafa ham bo'lishadi. Vaholanki bu xato mehmonlarniki bo'ladi, xizmatchilarniki emas. Men aytib o'tganimdek, bir qo'mita nutqlar uchun mavzularni tanlab menga yuboradi. Men
ulardan vaziyatga yarasha 7-8 mavzularni tasdiqlayman. Tasdiqlangan ana shu mavzular notiqlarga yuboriladi. Ular bir necha oy mavzu bo'yicha o'z nutqini tayyor qilishadi. Qisqa vaqt ichida juda ham mehnat bilan shu mavzular bo'yicha mazmunni taqdim etishga harakat qilishadi. Demak, har bir kishi notiqlar va olimlar shuncha vaqt mehnat bilan tayyorlab olib kelgan materiallarni diqqat bilan tinglashlari hamda esda tutishlari kerak. Men o'ylaymanki, agar tinglovchi erkaklar va ayollar bu nutqlarning 50%ni ham esda tutsalar, ular o'zlarining diniy, ilmiy va ruhoniy me'yorlarini bir necha marotaba oshirishlari mumkin. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marta shunday deb marhamat qilganlar: barcha kishi jalsa faoliyatlariga e'tibor bilan quloq tutmog'i zarur, chunki bu iymonga aloqador ishdir. Bu ishda yalqovlik va e'tiborsizlik yomon natijalarga olib keladi. Notiqning kalomi qanchalik foydali va ta'sirli bo'lmasin, aytilayotgan gaplarga quloq tutmay, din bilan g'ofil hollarda muomala qiladiganlarga uning bayonidan hech foyda yo'qdir. Ular haqida eshita olmaydigan quloqlari va idrok qila olmaydigan qalblari bor deb aytilgan. Shuning uchun jalsada aytiladigan narsalarga yaxshilab quloq tutishingiz kerak. Chunki ularni o'ziga xos bir e'tibor bilan eshitmaydigan kishi ulardan hech foyda ko'rmaydi. Garchi foydali insonning suhbatida uzoq muddat qolsa ham. Demak, umuman chodirning oxirida o'tirganlar to'g'risida erkaklar tomonidan ham, ayollar tomonidan ham shikoyatlar tushadi. Agar bu shikoyatlar o'rinli bo'lsa, unda bu safar xizmatchilarga shikoyat qilishga yo'l qo'ymanglar. Ular jalsa faoliyatini juda ham jiddiylik bilan tinglashlari kerak. Ular biz vaqtinchalik lazzatlanmasligimiz kerak degan niyat bilan tinglasanlarki, biron bir muhim ilmiy mazmunni eshitib vaqtinchalik lazzatlanmay, undan doimiy ravishda ilmiy va ruhoniy foyda olishsin. So'ngra Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlariga maxsus notiqlarni tanlab olib, faqat ularning nutqlarini eshitish uchun jalsagohga keladigan kishilarga qarab deydilar: men o'z jamoatim, o'z zotim hamda nafsim uchun ham shu narsani xohlayman va yoqtiramanki, ma'ruzalardagi faqat zohiriy so'zlarni yoqtirmaslik kerak va to'liq maqsad muddao ham notiq qanchalik sehrli nutq qilmoqda va uning so'zlari qanchalik kuchli deb bo'lmasligi kerak. Huzur alayhissalom deydilar: men shu narsadan rozi bo'lmayman. Men shu narsani yoqtiramanki, va mening tabiatim ham shunaqadirki, har bir ish soxtalik bilan emas, Alloh taolo uchun bo'lsin. Musulmonlarning inqirozga yuz tutishlariga sabab ham ana shudir. Aksincha shuncha katta konferensiyalar, anjumanlar va majlislar o'tkaziladi. Katta mohir ma'ruzachilar o'z ma'ruzalarini o'qishadi. Shoirlar o'z qavmining ahvoliga marsiyalar o'qishadi. Biroq nimagadir qavmga hech qanday ta'sir o'tmaydi. Qavm borgan sayin rivojlanish o'rniga inqirozga yuz tutmoqda.
Bunga sabab ularning diniy majlislarga ixlossiz kelishlaridir. Demak, u zot alayhissalom dunyoparast kishilarning ahvolini chizib berganlar. Ularning nutqlari garchi din nomi bilan bo'lsa ham dunyoda dong chiqarish uchun bo'ladi. U zot alayhissalom shuni ham aytganlarki, bu ma'ruzachilar bizning nutqlarimiz odamlarga ta'sir qilib, ularning ilmiy va ruhoniy yaxshiligiga sababchi bo'lsin degan o'y fikrning o'rniga ular o'z ma'ruzalari mobaynida ham odamlarning ofarinlarini kutish o'y fikrida bo'ladilar. Boshqacha aytganda, shunday ma'ruzachilar o'z ma'ruzasi mobaynida tinglovchilarni va qatnashuvchilarni ma'bud qilib olgan bo'ladilar. U zot alayhissalom deydilar, ular majlislarga ixlossiz ishtirok etishadi. Agar ular ixlos bilan ishtirok etsalar, umuman ijobiy ta'sir bo'ladi. Biroq bizning jalsamizda notiqlar va tinglovchilarda bunday maqsad bo'lmaydi va bo'lmasligi ham kerak. Ular vaqtinchalik lazzatlanishning o'rniga mazmunning mohiyatini tushunib turib, o'zini isloh qilish va yaxshilashi lozim. Agar bizning oramizda ham shunday kishilar bo'lsa, ular o'zlarini isloh qilishga e'tibor qaratishlari zarur. Alloh taolo bizga mehribonlik qildiki, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni qabul qildik. Biz har bir ishni xolisan Alloh taolo uchun qilganimizdagina Alloh taolaning ana shu mehribonligi haqqini ado qila olamiz va haqiqiy shaklda shukrona keltira olamiz. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom ozgina kishilarning kamchiligi ko'pchilikning kamchiliklariga aylanmasligi uchun bizning e'tiborimizni mayda-mayda gaplarga qaratadilar. Sanoqli kishilarni ko'rib turib, kelajak avlodlarimiz jalsalarda o'tirib xush chaqchaqlik qilish hamda e'tibor bermaslik joizdir deb tushunmasliklari kerak. Men shu haqda gapirishimning sababi ogoh qilishdir. Agar biron bir kamchilik bo'lsa, u o'sha zahoti bartaraf etilsin. Toki bizga yangi qo'shilganlar, bolalarimiz, yoshlarimiz jalsaning muhimligini doimo ko'z oldida tutsinlar. Agar jalsa bizning ilmiy va ruhoniy rivojlanishimizga ijobiy ta'sir o'tkazmayotgan bo'lsa va bizdan ba'zilar insoniy kamchiliklar natijasida ayrim nutq va nutqlovchilardan to'g'ri foydalanmasa, u holda bu tashvishlanarli narsadir. Alloh taolo notiqlarning tiliga baraka bersin. Ular o'zlariga topshirilgan mavzuni, ya'ni Alloh taolo va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning gaplari, ishq va vafoning gaplari, Alloh taolo bilan aloqa o'rnatish gaplari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sevish gaplari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning va unga itoat qilish gaplarini tinglovchilarning miyalariga shunday quyib qo'ysinlarki, u odamlarning miyalariga singib ketib ijobiy ta'sir o'tkazadigan bo'lsin. Demak, jalsaga qatnashgan har bir kishi ana shu 3 kun ichida dunyoning ishlarini unutib, o'zining diniy va ruhoniy me'yorini oshirishi zarur. Alloh taolo barchaga kuch-quvvat ato etsin. Jalsaga qatnashgan mehmonlarning e'tiborini yana shu narsaga ham qaratmoqchimanki, ularga xizmat qilish uchun tayinlangan xizmatchilar erkaklarda ham, ayollarda ham
yoki boshqacha aytganda Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehmonlariga xizmat qilish uchun o'zlarini xizmatchi sifatida taqdim etganlar orasida maktab, kollej va universitet talabalari ham bor. Tijoratchilarning katta soni ham bor. Ba'zilari idoralarda ishlaydilar, ayrimlari esa katta lavozimlarda ishlaydilar. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehmonlariga xizmat qilish shijoati bir maktab o'quvchisini ham, bir mardikorni ham, bir tijoratchini ham, dunyoviy jihatdan katta lavozimda ishlaydigan kishini ham bir safda turg'izib qo'ygan. Ba'zida bu xizmatchilar bilan qo'pol muomala qiladigan mehmonlar o'z hissiyotini bosib turishlari, xizmatchilarning or nomusini saqlashlari lozim. Shubhasiz xizmatchilarga ular har qanday ahvolda ham sabr toqatni ko'rsatishlari zarur deb nasihat qilinadi. Biroq insoniy kamchilik natijasida ba'zi vaziyatlarda ayrim xizmatchilar ham qattiq javob qaytarib qo'yishadi. Demak, mehmonlarning ham ishi shuki, xizmatchilarni izzat ehtirom qilsinlar. Ular vaziyatni chegallashtiradigan hech qanday muomala qilmasinlar. Yoshlar va yigitlar shijoat bilan xizmat qilish uchun kelishadi. Ba'zan mehmonlarning noto'g'ri muomalasi natijasida xizmatchilarning ko'ngli xiralashadi. Ahmadiy bo'lmagan mehmonlar agar qandaydir qiyinchilik natijasida shikoyat qilsalar, holbuki ular umuman bunday shikoyatlar qilmaydilar, uni biz qabul qilamiz. Biz ularga hech qanday qiyinchilik bo'lmaslikka hamda yaxshi sharoit va qulayliklar muhayyo qilishga to'liq harakat qilishimiz kerak. Biroq jalsaga qatnashgan ahmadiylar, garchi ular bir tomondan mehmon bo'lsalar ham, biroq ularning maqsadi shu yerda mehmon bo'lib turish emas. Ular jalsaning barakalaridan ulush olish uchun kelishadi va men oldin aytib o'tganimdek, ular ana shu o'y fikr bilan kelishlari ham zarur. Shuning uchun ularning turar joylarida yoki ovqatlanish vaqtida ularning ko'pchiligi bu yerda yashamaydi ham, ularning kelib ketish paytida mashinalarni to'xtatishda biror sabab qiyinchilik yuz bersa ham, ular ochiq ko'ngillik bilan va bag'ri kenglik bilan chidashlari lozim. Men o'tgan jumada aytib o'tganimdek, shu yerda oz kunlar uchun vaqtinchalik bir to'liq shahar barpo qilinadi. So'ngra uni bir necha kun ichida yig'ishtirish ham zarur bo'ladi. Bu ishlarning barchasini xizmatchilar qilishadi. Demak, qayerda barcha qulayliklar vaqtinchalik muhayyo qilinsa, u yerda ozma ko'pma qiyinchiliklar yuz beradi. Tashkiliy ishlar qanchalik yaxshi uyushtirilgan bo'lsa ham, doimiy joylardagidek bo'la olmaydi. Menga xabar qilindiki, o'tgan yili ishtirok etgan bir ayol bu yerda havo issiq bo'ladi, chodirlarda konditsionerlar bo'lishi kerak deb aytgan. Bu narsani biz bilamiz, ma'muriyat ham biladi, biroq konditsioner bilan to'liqlayin ta'minlash qiyin. Agar havo issiq bo'lsa, unda eshiklarni ochib qo'yish kerak. Odamlar buni arzimagan narsa deb tushunishadi. Axir uni ventilyatorlar bilan ta'minlash kichkina narsa emas. Ayrim texnik nosozliklar va muammolarga duch kelamiz. Shu sababdan ta'minlash qiyin. Ba'zida ventilyator bilan ta'minlash ham qiyin bo'lib qoladi.
so'ngra xarajatlarni ham e'tiborga olish kerak bo'ladi. Rabbo yoki Qodiyonda bo'ladigan jalsalar qishda bo'lib, odamlar ochiq joyda o'tirishadi. Ba'zan yomg'ir yoqqanda ham odamlar o'tirib jalsani eshitadilar va sovuqqa ham bardosh berishadi. Demak, agar ishtirok etganlar mayda-chuyda qiyinchiliklar yoki issiqlikka duch kelsalar, chidashlari lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marta har qanday narsalarni talab qiladigan kishilar to'g'risida shunday dedilar: qaranglar, agar biron bir mehmon bu yerda men faqat istirohat qilaman, muzlik sharbat beriladi yoki har qanday taomlar muhayyo qilinadi deb faqat shu uchun bu yerga kelsa, u go'yo bu narsalar uchun kelgan. Vaholanki mezbonning farzi shu bo'ladiki, u imkoni boricha ularning mehmondorchilik kamchiligiga yo'l qo'ymasin, unga osoyishtalik yaratib bersin va u yaratib beradi ham. Biroq mehmonning o'zi shunday o'ylashi ziyonga sababchidir. Demak, mehmonlar shu kunlarda qanaqa qulayliklar bo'lsa ham bunga Alloh taolaga shukr qilsinlar. Tunu kun ishlab mehmondorchilikning haqqini ado qilishga harakat qiladigan xizmatchilarga tashakkur bildirsinlar. Jalsaning bu 3 kunida mehmonlar biz Alloh taolani qanday qilib rozi qilishimiz kerak deb o'tkazishlari kerak. Bu kunlarni Alloh taolaning fazlu marhamatini va har bir shardan Alloh taolaning panohini so'ragan holda o'tkazinglar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar: biron bir joyda istiqomat qilganda yoki vaqtinchalik turganda men Alloh taolaning to'liq kalimalari panohiga kelaman va har bir shardan Alloh taolaning panohini so'rayman deb duo qilgan kishiga u joyni tark etmaguncha yoki u yerdan ketib qolmaguncha hech bir narsa ziyon yetkazmaydi. Demak, shu kunlarda o'ziga xos duo qilinglar. Dunyoning ahvoli shunaqa, biron bir fitnachining qachon fitna fasod tarqatishini hech kim bilmaydi. Zolimlar har qanday zarar yetkazishga rejalar tuzishadi. Alloh taolo bizni o'z panohida olib tursin. Bundan tashqari kasalliklar aziyati bor. Odamlar bolalari bilan kelgan bo'ladilar. Ularning ko'pchiligi shijoat bilan kelishadi. Ba'zan ob-havoning o'zgarishi natijasida bolalarning betoblanib qolishi ularning aziyat sababchisi bo'lib qoladi. Biroq odamlar bolalarning betoblanishini ham unchalik e'tiborga olmaydilar. Haqiqat shuki, bolalar nozik bo'ladilar. Ularga biron bir aziyat yetishi mumkin. Shuning uchun barcha duolar qilganda Alloh taolo har qanday qiyinchiliklar va fitnalardan saqlaydi. Demak, har qanday aziyatdan saqlanishimiz uchun duolar qilib turishimiz kerak. Shu narsani ham har bir kishi biladiki, Alloh taolo deydi: duolarning mustajob bo'lishi uchun ibodatning haqqini ado qilish lozim hamda Alloh taolaning ahkomlariga amal qilish zarurdir. Demak, bu kunlarda shu jihatdan o'z hayotlarimizni o'zgartirishimiz kerak. Nafaqat shu kunlarda, balki bu yerda odatlangan narsalarni doimiy ravishda o'z hayotimizning bir bo'lagi qilib qo'yishimiz kerak. Men yosh bolalar to'g'risida aytib berdim. Menga xabar bo'ldiki, kechasi ba'zi kishilar keldilar va ma'muriyatda yotoq anjomlarida yetishmovchilik bo'ldi. Shu sababdan ayrim yosh bolalar aziyat ham chekdilar.
yosh bolalarni o'zlari bilan olib kelgan adiyollarida o'rab uxlatib qo'yishdi. Odamlar shijoat bilan va jo'shqinlik bilan yosh bolalarni ham birga olib kelishadi. 9-10 oylik yoki 2 yashar bolalar birga kelib, ular shu chodirlarda tunashgan. Agar ularga shu yerda sharoitlar yaxshi emas, havo sovuqroq, boshqa joylarga ketib qolinglar deyilsa, yo'q, biz chidaymiz, bolalarimiz ham chidaydi, biz shu yerda tunaymiz toki jalsaning muhitidan to'liqlayin foyda olaylik deb javob beradilar. Demak, agar ozchilik kishilar osoyishtalik va qulayliklarni talab qiluvchi bo'lsalar ham, Alloh taolaning fazlu marhamati bilan Ahmadiylarning ko'pchiligi shundayki, ular biz jalsani tinglash uchun kelganmiz. Agar qandaydir qiyinchiliklarga duch kelsak ham bardosh beramiz. Hech qisi yo'q deb aytishadi. Ular juda ham joni qattiq, sabr bardoshli va bolalarini ham shunday qilib o'stirmoqchi bo'ladilar. Demak, nima bo'lganda ham shunday mehmonlar marhamatlarni olib kelishadi va shunday mehmonlar sababli Alloh taolo mezbonlarning ishini ham osonlashtiradi. Men aytib o'tganimdek, kechasi ba'zilar qiynalgan. Men umid qilamanki, o'tgan kecha qanaqa qiyinchiliklar, to'shak va adiyollarning yetishmovchiligi bo'lgan bo'lsa, mehmonlar bu kecha unga duch kelmaydilar. Ma'muriyat bu kamchilikka barham bergan bo'lsa kerak va mehmonlar kecha qanaqa qiyinchiliklarga duch kelgan bo'lsalar, Xudo xolasa bugun duch kelmaydilar. Jalsada qatnashuvchilar bu narsani ham e'tiborga olsinlarki, ular namoz vaqtlarida o'z vaqtida kelib o'tirsinlar, toki keyinroq kelish natijasida shovqin-suron bo'lmasin. Agar taomlanish sababli kechga yotgan bo'lsa, unda taom bilan ta'minlash bo'limining mas'ullari, namoz vaqtlari bo'limi mas'ullariga mehmonlar ovqatlanmoqdalar, namoz 10-15 daqiqa kechiktirilsin deb aytib, menga ham xabar qilib qo'ysinlar. Shunda ular uchun kutib turiladi. Men ham harakat qilishimga qaramay, bandlik natijasida biroz daqiqalarga kech qolaman va ba'zida bundanda kech qolaman. Ayniqsa Ahmadiy bo'lmagan mehmonlar kelgan bo'lsa, ular men bilan uchrashayotgan bo'lsalar, unda kechikib qolaman. Biroq shunga qaramasdan men ko'rganmanki, men kelganimdan so'ng namoz boshlangandan keyin ham ko'p kishilar ichkariga kirishadi. Shuningdek, mehmonlar ham tarbiyaviy bo'lim ham bu narsaga e'tibor berishlari zarur. Sababi ularning kechroq kelishi natijasida pol yog'ochdan yasalgani uchun shovqin-suron ko'tariladi. Imkoni boricha bu shovqin-suronni ozaytirishga harakat qilinadi, biroq baribir ovozlar paydo bo'ladi. Agar ertaroq kelib qolsalar, duolar bilan zikri ilohiy qilib o'tirsinlar. Bunga ham savob bor. Alloh taolo har bir kichikdan kichik narsaga ham savob beradi. Masjidda namozni kutib turish uchun ham savob bor. Demak, bu savobni ham zoya qilmaslik kerak va bu 3 kundan samarali foydalanish kerak. Tashqarida turib, bu yerdagi gaplar bilan band bo'lib, men kelganimda namoz boshlanganda ichkariga kira boshlash noo'rindir. Men aytganimdek, pol yog'ochdan yasalgani uchun namoz o'qiyotgan kishilarning namoziga ham xalal beriladi. Shuningdek, namoz va jalsa vaqtlarida o'z telefonlaringizni o'chirib qo'yinglar.
yoki hech bo'lmasa ovozlarini o'chirib qo'yinglar. Agar biron bir kishi mening zarur ishim uchun kutilmagan qo'ng'iroq kelib qolishi mumkin deb o'ylasa, unda hech bo'lmasa ovozini o'chirib qo'ysin. Bu yil bu yerdagi mobil va telefon aloqa yaxshilangan va ularning aytishi bo'yicha telefonning aloqa sifati shaharda bo'lganidek bu yerda ham yaxshi. Ularning bu so'zini eshitgach, ko'p odamlar sim kartalar ham olgan bo'lsalar kerak. Endi qaysi bir qulaylik o'ziga xos fursatlar uchun muhayyo qilingan bo'lsa, u har bir telefonning qo'ng'irog'i chalinganda jalsa va namozlar mobaynida odamlarga xalal bermasligi shart. Aks holda yana bir muammo paydo bo'lib qoladi. Shuningdek, o'z yengil mashinalari bilan keladiganlar transport bo'limi bilan hamkorlik qilishi hamda ma'muriyatga hech qanday to'sqinlik bo'lmasligiga e'tiborlarini qaratishlari kerak. Bu safar ma'muriyat mashina to'xtatish tizimini yaxshiroq yo'lga qo'ygan, biroq har qanday tashkiliy ish odamlarning hamkorliklari bilangina yaxshilana oladi. Demak, barcha tashkiliy ishlarning yaxshilanishi uchun jalsaga kelganlarning hamkorligi zarur. Maxsus tekshirish bo'limi bilan hamkorlik qilinglar. Bu barcha tashkiliy ishlar qatnashuvchilarning qulayliklari hamda xavfsizliklari uchun qilinadi. Ahmadiyya jamoatining go'zalligi shundan iboratki, jalsaga kelgan har bir ahmadiy, u xizmatchi emasmi, tashkiliy ishlarning bir bo'lagidir. Demak, xususan mashina to'xtatish joyi, tekshiradigan joylar, jalsagoh, ovqatlanadigan joy, bu yerlarda doimo har bir kishi sergak va hushyor bo'lishi shart. O'z atrof muhitiga qarab turishi zarur. Qaydadir g'ayrioddiy bir narsa yoki g'ayrioddiy xatti harakat ko'rsangizlar, darrov ma'muriyatga xabar qilib, o'zlaringiz ham sergak bo'lib turinglar. Biroq har qanday ahvolda ham sarosimalik bo'lmasligi lozim. Kimki o'zining shaxsiy chodirida yoki ijtimoiy turar joyda bo'lsa, u o'zining puli va qimmatbaho narsalarini o'zi bilan birga olib yursin. Ayniqsa ayollar yodda tutsinki, agar ularda qandaydir oltin buyumlar bo'lsa, uni taqib yursin. Eng asosiysi shuki, oltin buyumlarga o'xshagan narsalarni aslida jalsaga olib kelmaslik kerak. Ayollar bu yerda diniy atrof muhitda kunlarini o'tkazish uchun kelishadi. Biron bir dunyoviy bayramlar uchun kelmaydilar. Shuning uchun agar kelgan ayollar oltin buyumlarini olib kelgan bo'lsalar, mayli, ular endi ehtiyot bo'lsinlar. Biroq har kuni kelib ketadigan ayollar shu narsani e'tiborga olsinlarki, ular o'zlarining taqinchoqlari va kiyimlariga e'tibor berishdan ko'ra, jalsaning ana shu kunlarida o'zlarining ruhoniy rivojlanishlariga e'tibor bersinlar. Jalsa kunlarida ayrim bo'limlar ko'rgazmalarni ham uyushtirganlar. Shular jumlasidan tarix hamda arxiv bo'limi ham ko'rgazma uyushtirgan. Review of Religion, Qur'oni Karimning ayrim nusxalari, Hazrat Isa alayhissalomning kafani to'g'risida ko'rgazmalar bor. O'tgan yili ham ular ko'rgazma uyushtirgan edilar, biroq bu yil undan da yaxshiroq bo'lsa kerak. Bu ikkala ko'rgazma zotan ko'p ma'lumotga ega, erkak va ayollarning ikkalasiga vaqt ajratilgan. Shuning uchun shundan ham foydalanishga harakat qilinglar. Men yana qaytadan aytamanki, duolarga xususan e'tibor beringlar. Shu kunlarda namoz va nafallardan tashqari zikri ilohiy, durud sharif o'qish hamda boshqa duolar bilan vaqtni o'tkazinglar. Alloh taolo bu jalsani har tomonlama barakali qilsin.
bizning barchamizning duolarimizni qabul qilsin, har qanday shardan muhofaza qilib tursin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.